xo'sh salom sizlar bilan la bugungi videomizni intervyusdan ko'rishingiz mumkin ya'ni князь иkki yuz ikki bilan xesh ergashvni battle qilamiz ya'ni qaysi biri ya kuchli qaysi biri donator qaysi biri akkaunt tarafdan zo'r ya'ni ko'ramiz bugungi videomizda shuni ko'rishingiz mumkin videomizga layk like bosishni unutmang xo'sh bo'lmasam biz videomizni boshladik ya'ni князь ikki yuz ikki bo u kim ya'ni nima ish qiladi qayerdan muncha pul dоnat xo'sh bilmasam boshladik нyяз ikki ikki bot akkaunt ko'rishingiz mumkin akkaunt o'ta go'zal chiroyli bomba hamma aуж bo'lsa to'qson uchta bo'lsa to'qson uchalasi ham ochilgan ya'ni ful hamma hammasi скavородкаd tortib hamma narsasi ful rp bo'yicha dunyo bo'ylab ikkinchi o'rinda turibdi m yigirma ikkinchi sezon ya'ni hozirgi sezon o'ziz ham ko'rishingiz mumkin почти hamma sezon elita royal pass olingan Ha, emas işte hamma hamma sezon olingan desak ham bo'laveradi bitta sezon ikkidan tashqari sezon uchdan boshlab hozirgi sezongacha ellikta royal pas olingan to'qson uchinchi уровень bilan o'zbekiston bo'yicha hozirda номер один bo'lib turibdi bu juda yaxshi va go'zal degani m yigirma ikkinhi royal pasa ikkinchi o'rinda turibdi o'ta go'zal akkaunt chotki not ultra akkauntlarda ko'rgan bo'lishingiz mumkin ya'ni obzorni akkauntni xo'sh xesh ergashevga o'tamiz xesh ergashevni akkaunti ham yomon emas chunki knyazdan oldin hesh ergashev nomer один edi yamu, hozir bu yerda qaysi yaxshi qaysi yomon yomonlamoqchi emasman chunki ikkalasi ham o'zbek manga ikkalasi ham yoqadi xesh rgashev ham zo'r няз ham zo'r bu yerda просто battle shunchaki kontent просто ko'rsatib bermoqchiman noto'g'ri o'ylamaysizlar xo'sh xsh ergashev xesh ergashev ham juda yaxshi akkaunt bomba o'zbekiston birinchi bo'lib tanittgan odamhu desa ham bo'laveradi chunki knyaz yaqinda keldi yaqinda kelgan bo'lsa ham yomon donatlar bilan четки keldi xo'sh xash ergashevga qaytsak o'n ikkinchi sezondan boshlangan o'n ikkinchi sezondan aynan hozirgi sezongacha uch yuztadan ziyod почти to'rt yuz besh yuztaga fi bo'lishi mumkin aniq ma'lumot yo'q manda xo'sh o'n ikkinchi sezondan boshlangan akkaunt bo'lsa ham juda juda yaxshi akkaunt ikkinchi sezondan boshlangan bo'lsa buniki uchinchi sezondan boshlangan уровень yetmish to'rt akkaunt juda yaxshi zo'r hamma ful desa ham bo'laveradi ya'ni o'zlaringiz ko'rgan bo'lishlaringiz mumkin mingtadan ziyod materiallar juda chiroyli xo'sh reytingga o'tsak reytingda nima yangiliklar reyting попulyar bo'yicha kimlar hozirda o'zbekistonni ya'ni miовой уровенga olib chiqyapti xo'sh birinchi o'rinda bu knyaz oltinchi o'rinda turibdi populyar bo'yicha bu juda juda zo'r degani knyaz turgan bo'lsa pastroqqa tushsak yana kazo ikki yuz ikki degan turibdi o'ninchi o'ringa populyar ya'ni hozirgi hafta bo'yicha eng qizig'i uzbu nомеr один ham shu yerda o'zbekistonni shular albatta ko'taryapti hech yergacshov bu yerda yo'q hech ergahv yo'q ya'ni not elit degani bor notlarga ham salom agar shu videoni ko'rgan bo'lsalaringiz komentariyaga biron nima deb qo'yinglar not familyga ham alohida salom xo'sh hech yergashev bu yerda yo'q ya'ni vsega ya'ni мировойga bor man ko'rgan edim aniq мировойga ko'rgan edim lekin knyaz oz ноеr один нот элит juda yaxshi ketishyapti ya'ni o'zbekistonni мировой уровеньa olib chiqishyapti hehergas ham мировойga turibdi shularga hammasiga omad tilaymiz rivoj bo'lsin o'ttiz oltinchi o'rinda u'z bu номер один пp turibdi xo'sh ko'ramiz heshe ergashevni ham ko'rgan edim man мировойga turgani juda go'zal shular hozircha yaxshi ketishyapti baribir xo'sh hasha ergashovm mana yetmish yettinchi o'rinda мировойa turibdi turibdilar xo'sh мировойga shular ya'ni князь ozb не один пп нот elit i xesh ergash ham akkaunt zo'r ishlarga rivoj князь ham shular hozir князь yana bitta anaqa ko'rib qoldim ikki yuz ikki bu yerda ham подаричныйda ikkinchi o'rinda turibdi bu juda go'zal o'ta go'zal xo'sh o'zbnamaadan ham shu yerda deb o'ylagan edim ну ozbna bu yerda yo'q ekan xo'sh ko'rdizlar videomizni xsh ergashev ya'ni knyaz bilan batl bo'lla sizga qaysi yoqadi kommentariyada o'z isoh'ingizni yozing ya'ni qaysi eng kuchli donator o'zbekiston bo'yicha ну no, hammasi juda go'zal hammasi donator eng asosiysi hammamiz o'zbekmiz shuni esingizdan chiqarmang shuning uchun bitta videomizga layk like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang qaysi akkaunt yoqqan bo'lsa shularni kommentariyada yozing albatta yoki mening akkauntim yoqqan bo'lsa mening akkauntimni ya'ni vlago deb qo'shishingiz mumkin bo'lmasam videomiz tugadi hammaga xayr